Ne akalar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi, tuzukmisizlar? O Nurxondan kelish mana. Logos maktabini mana пешеход i. Hozir men sizlarga ko'rsataman. Hurmatli obunachilar. Endi bu avtoyo'lga bog'liq, ya'ni avtoyo'l bilan ketadigan ishimiz. Bu mana Rishton choyxona tomondan, Vikka Oyberadon tomondan kelganda mana akalar. Logosdan chiqish mana. Logos maktabidan chiqish. Lekin mana shu yerga знак qo'ysa, faqat o'ngga, Rishton choyxona tomonga buriladigan. Lekin mana yoqqa burilyapti, probka bo'lyapti mana. Bu mana Logosdan chiqish mana maktabdan. Lekin bunday ko'rsangiz mana chiqib chapga qayrilishyapti. Mana ogohlantirish turibdi. Shuni o'ngga, только o'ngga qayrilgani qo'ysa, yana yaxshi bo'ladi. Ertaman probkani oldini olinadi. Mana akalar, mana yerda reklamasi turibdi. Chiqish chapga ham burilyapti. Mana. И shuni o'ngga burilishga ruxsat qo'ysa, только o'ngga. Nima deysizlar? Avtoyo'l. Mana shu narsani bitta nazoratga olib beringlar. И chapga qayrilishyapti, probka вообще bo'lyapti. Mana знак i turibdi mana. Reklamasi. Ko'ryapsizlarmi? Mana shuni o'ngga qayrilishga qo'yib beringlar, iltimos, mutasaddi xodimlar.